Asrab tomchilardan. Necha yoshingizdagi sevgi eng kuchlisi bo'lgan? Shu jarayonlarni tushunmayman. Uzilib zil bo'ldi ko'nglimning choki. Hozir alam bilan bitayapman bayt. Mensiz ahvolingga yig'laymi yoki sensiz ahvolimga kuyayinmi, ayt. Mashriqlardan kutib olgali bongni dunyo saf tortadi xushro'y shaharda. Men hali o'nglolmay bu telba ongni quyosh charaqlaydi tongda saharda. Sensiz on asrlar o'tganga o'xshar. Yer meni o'ziga yutganga o'xshar. Sen tomon o'tmoqqa imkonim boru, o'rtada ajdaho yotganga o'xshar. Oh, sensiz yashashlik azobi g'alat, bo'rtib chiqqan miya yelkamda tog'lar. So'ngsiz nigohingda men tomon qarab, cho'llagan yuzimda uyg'onsin bog'lar. Buni araz degil va yoki gina, mayli bo'lar shu holim parishon.